Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Ko'rsatuvimizning qadrli muxlislari. Sizlarga tinchlik, xotirjamlik, baxt va tola yor bo'lishini tilab ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlarim, bugun sizlarga hikoya qilib beradigan voqeamiz og'ir va ancha mag'zun. Lekin sizlardan kelayotgan xatlar ba'zida mahalla kuyda, qo'ni-qo'shnilar orasida gap-gashtaklarda bo'ladigan munozaralarga qatnashib yurib, shu voqeani sizlar bilan birga muhokama qilishni va ko'rsatuvimiz qahramonlarga o'xshash vaziyatga tushganlarni hushyorlikka chaqirishni lozim deb topdik. Ko'rsatuvni boshdan nega otaxon bunday deyaptilar deb o'ylamang. Voqeani o'zingiz ko'rsangiz, nima uchun bu gaplarni aytayotganimizga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Bugun sizlarga havola etadigan voqeamiz hayotdan olingan. Qahramonlarimizning qismatini to'liqroq yoritishda bizga istiqbolli avlod axborot ma'rifat markazi yaqindan yordam berdi. Ularning yordami tufayli biz voqeamizni ipidan ignasigacha tasavvur etib, baholi qudrat sizga namoyish etishni hamda fikrlashni lozim topdik. Keling, hozir ana shu voqeani birgalikda tomosha qilaylik. Marhamat. To'y kunini belgilamadinglar, yana men bexabar qolmay. Yo'q. Nemat akam, to'yni yozda qilamiz, pishiqchilik bo'ladi deyaptilar. Aslida bunga o'zim aybdorman. O'zing? Bu nima degani? To'yga zo'r artistlarni olib kelmasangiz demayman dedim. Zo'r artistlar? Ular nima qilasan? Ular seni baxtli qilishmaydi-ku. Nemat aka, o'zlarini endigina tiklayotgan fermerlardan bo'lsa. O'zim tanlagan yigitga turmushga chiqayotganimga yarasha to'yim shov-shuv bo'lsin deyman. Hech narsadan kamim bo'lmasa, mashinam, qasrdek uyim bo'lsa. Dildor, sen orzu qilayotgan dunyoni Nemat aka birdaniga yaratib bera olmaydi-ku. Hozirdan shunday o'ylashing, talab qo'yishing noto'g'ri. Nega? Hashamatda boy badavlat bo'lib yashatganlarda meni qatim kam? Kam joyi yo'q, ammo dabdabaga uchma. Nemat aka yaxshi yigit, mehnatkash, bechorani qiynab qo'yma. Meni deb qiynasa nima qipti? Yigit kishi sevgilisini og'zidan chiqqanini muhayyo qilish kerak. Bo'lmasa nima qilib yuribdi yigit bo'lib? Nima jon onasi qarindoshim bo'ladi. Agar hozirdan shunday talab qo'ysang, yaxshi to'yib qoldir. Bo'ldi. Hazillashdim. Dugoni ham qolib, darrov qarindoshing yonini olasan-a? Men hasnab ko'ryapsan, bor-e. Xafa bo'lma. Hech ham hazillashayotganim yo'q. Birdan boyib ketib, boyochalarda yashasam deyman. Sovuq suvga qo'l urmasam, Nemat akamni, o'zimni, alohida mashinam bo'lsa. Lekin bu faqat orzuda, dugonajon. Unda biror joyda xazina top. Keyin oyog'ini uzatib, jon qo'yitma yeb yotasan. Keyin bir qopuq sevib ketasan. Sevib ketsa qanday yurasan? Bizni firmamiz faqat yosh qizlarni ish bilan ta'minlaydigan firma. Qanday ishki? Mana shunaqa yosh qizlarni 10 ta 15 tasini to'plab bir guruh qilib, xorijga ishga yuboramiz. Qizlar ishlab pul topishadi. Yaxshi haq bo'ladi. Qizlar u yerda nima qilishadi? Fabrikada ishlashadi. Tikuvchilik fabrikasida. Xorij firmalarini kiyim-kechaklarini yoqtirasizlar, to'g'rimi? Ana o'sha kiyimlarni mana shu qizlarga o'xshagan yosh qizlar tikishadi. Nega endi ayni qizlar? Axir o'g'il bolalar ham shunaqa ishlarda ishlasa bo'ladi-ku. To'g'ri. Ishlashi mumkin. Ammo biz ishchi yetkazib beradigan fabrikada faqat qizlar ishlaydi. U yerda o'g'il bolalar yo'q. Fabrikani rahbaridan tortib to farroshigacha ayol va qizlar. Agar bo'lganda o'g'limni yuborgan bo'lardi. Qizingizni olishimiz mumkin. Qizim hali yosh. Necha yoshda?
18'ga qarab ketyapti. Ay, ishlab charchamaydigan davri ekan. Matlubaxon, olsak bo'ladi, nima dedingiz? Bo'ladi. Ishlab ketadi. Hali yosh ekan. Ha. Matlubaxon, yozib qo'y, ism familiyalarini aytvoring. Shoshma. Dadasidan so'rab ko'ray. Nima derkinlar? Hay erkak kishi bo'lganidan nima deydi? Erkak kishi hech zamonda ko'cham qizim ko'chaga chiqsin deydimi? Albatta yo'q deydida. Yaxshisi, jongina, siz erizga o'zingizki yotiq bilan tushuntiring. Mayli. Men bir maslahat qilib ko'raman. Keyin sizlarga javobini aytaman. Iloji bo'lsa tezroq ketishimiz kerak. Voy. Men ham qizimni bekor yozdiribman. Yaxshisi, dadasidan so'ray, keyin. Voy, to'xtang. Siz hozirgina rozi bo'lib turdingiz. Darrov krizdan qaytdingizmi? Bo'ldi, gap bitta. Sizlarning sharoitingizni ko'rib, sizlar yaxshi yashaylar deb, bu ayollarimizni chiroyli bo'lishli uchun biz harakat qilamiz. Shuncha yo'l yurib keldik. Bo'lmasa bizga nima bor edi? O'zim o'rgilay sizdan. Yo'q demang. Bitta gapda turing. Voy, o'rgilay. Xafa bo'lmang. Har holda qiz bo'ladi. Voy opajon, siz juda qiziq ekansiz-u. Axir bizlar ham sizlarga o'xshagan onamiz. O'zimizdani ham qizlarimiz bor. Qizlarimizni ham o'sha yoqqa ishga jo'natganmiz. Bir oyda 500-600 dollardan jo'natib turishibdi. Mana munaqa kiyimlarni men 2 yil ishlab ham ola olmagan bo'lar edim. Mana mana shu kiyimlarimni, mana u taqinchoqlarimni hammasini qizim xorijdan jo'natgan pullariga olib kiyib yuribman. Nimasi yomon? Qani, sizlar ham borsanglar, sizlar ham kiyasizlar. Qaranglar, sizlar hech qachon bunaqa narsalarni ola olmaysizlar. Dildora, ustidagi kiyimlarini ko'rdingmi? Haydab kelgan mashinalarinichi zo'r ekan-a. Bo'lmasam-chi, yashasang shularga o'xshab massa qilib yashasang-a. Bo'ynidagi trosini ko'rdingmi? Uzuklarinichi. Qara, odam ko'zini oladi-ya. Voy. Voy, voycha ekanliklarichi shundoq ko'rinib turibdi-a. O'rtoq, gapirayotgan gaplar rostmikan? Voy, yolg'on bo'lsa shuncha narsani qattiq olishadi. Menchi jon deb ketgan bo'lardim. Men ham jon deb ketgan bo'lardim u. Uydagilar qo'ymaydi-da, bilasan-u, qishloqchilik deb. Bizga bunaqa kiyimlar kerak emas. Qishloqda bunaqasini kiyishmaydi. Qishloq ayollari g'alatida. O'z qadrlarini bilishmaydi. Axir sizlar ham ayolsiz. O'ynab, kulib, yaxshi kiyinib, yaxshi yashab yurishingiz kerak. Ko'zingizni muncha kamsitmang. Seni biz shunaqa hayotga o'rganganmiz. Opajon, zamondan orqada qolgansizlar. Siz ham xorijiy davlatdagi ayollar kabi o'zingizga aro berib yurishingiz kerak. Buning uchun sizlarga eng avvalo pul kerak. Pul. Pulni esa, azizlarim, ishlab topish kerak. O'zidan o'zi manaman deb kelmaydi yoningizga. Singlim, ishlashga meni o'zim bora qolay. Siz? Siz yerda nima qilasiz? Axir bizga yosh qizlar kerak. Nima uchun aynan qizlar? Shubhali ko'rinyapti-da. Aytdim-ku. Qizlar yosh, baquvvat, epchil bo'lishadi. Sizlar bo'lsa, u yerda ishlay olmaysizlar. Toliqib qolasizlar. Uyingizni, bola chaqalaringizni o'ylayverib, umuman ishlay olmaysizlar. Qizlar epchil bo'lishadi. Ular qancha tez, qancha ko'p ishlasa, shuncha ko'p pul oladi. Sizlar xarajatni ko'paytirib, qarzga botib qolasizlar. Keyin u chiqimni kim to'laydi? Bizning firma.
Uyoqdagi firma esa uchqinni bizlardan oladi. Tushundingizmi? Shuning uchun katta yoshdagi ayollarni olib ketishni xohlamaymiz. Qiz bolani begona yurtga qanday ishonib jo'natamiz? Mana biz turimiz-u. Nega bizga ishonmaysizlar? Bular ham shuncha yo'l bosib bekorga kelishmagandir. Har holda javobgarlikni bo'yinlarga olib kelishgan bo'lsa kerak. Voy o'zim o'rgilaysizdan seni jonim. Ha bo'lar ekan u mana tushungan odam bor ekan u ichimizda. Qaranglar. Ha, bizni tushunadigan odam ham bor ekan. Mana hozir ko'pchilik chet elga borib ishlab kelyapti. Ba'zilarini eshitganman. Hujjat to'g'rilab, qiynalib, pul to'lab qanday qilib ketishni bilmasdan sarson sargardon bo'lib yurishibdi. Aslarni oldilaringa o'z oyoqlari bilan kelib turishibdi. Rozi bo'lavermaysizlarmi? Meni qizim bo'lganida endimi jo'natib yuborardim. Bormisiz? Yoningizdan bir sum sarflamasdan qizlaringni chet elga ishga yuborsanglar nimasi yomon? To'g'ri. Bir omadlaring kelib qolganda yo'q deysizlar-a? Ikkalingiz ham esinglanyapsizlar. Aqlingni ishlatsang shu yerda pul topsang bo'ladi. Lekin ular ko'p pul va'da qilishyapti. Bu yerda bir yilda ishlab topadigan pulingni u yerda bir oyda topsa bo'lar ekan. Farqi bormi? Ishlab kelsak, biz ham xuddi kinoladagidek yurardik. Meni boshimni qottirmanglar. Men baribir bormayman. Menga qishlog'imiz yoqadi. Shu yerdagilarga foydam tegayotganda xursandman. Agar biz ko'p pul ishlab kelsak, hasad qilib yurma yana. Qizlar, boramiz deb o'zingizlar harakat qilmasanglar, bizani ko'rmasdan shuncha gapirsak ham ko'nishmayapti. O'zingizlar ham harakat qilinglar-da, qo'linglarda o'zingizlar. To'g'ri. Siz, Matlubaxon, to'xtab turing. Avval qizlarni o'zidan so'raylikchi, bularni o'zini borishga xohishi bormi-ki, yo'qmi-ki? Xohishimiz bor. Uydagilar. Ikkalamiz ham boramiz deb turibsak, yuborishadi. Faqat Zebo qo'rqoqlik qilyapti. Voy. Qo'rqayotganim yo'q. Faqat dadam, meni ham dadam fe'llari yomon. Kecha oyim azgin uchini chiqazgandek bo'ludilar, ertaga gaplashamiz. Bugun charchab turibman dedilar. Balkim bugun aytsalar rozi bo'larlar. Zebo, siz ham harakat qiling. Bugun oyimga aytaman. Qancha tez bo'lsa shuncha yaxshi. Agarda sizlar bunaqa cho'zib yuradigan bo'lsangiz, yuraverasizlar. Biz sizlarni o'rningizga boshqa qizlarni olib ketamiz. Boraman deganlar jon-jon deb turganlar ko'p. Juda ko'p. Bugun dadam ishdan keladilar. Oyimga aytib, adamni bir amallab ko'ndiraman. Dadam, ertaga gaplashamiz degandilar. Balki oyim tushuntirsalar, rozi bo'larlar. Ko'ndiringlar qizlar, ko'ndiringlar. Harakat o'zingizlarni qo'lingizda. Harakat qilsanglar hamma narsa bo'ladi. Oyjon, bora qolinglar. Oyim, men ham boraman. Dildora bilan birga yuramiz. Qo'shni, nima qilamiz? Boshim qotib qoldi-ya. Tashqimanglar. O'zimizni qizimizdek olib borib, 6 oydan keyin yana qaytib olib kelamiz. Boringlar, bora qolinglar. Boringlar, boringlar. Xat yozsak, yetib boradimi? Albatta yetib boradi. Bu qizlar u yerga yetib borgandan keyin alohida xonalarga joylashtiramiz. Qo'llariga bitta-bitta telefon apparatini beramiz. Chet el filmlarida ko'rgansiz-ku, hammaning qo'lida telefon bo'ladi. Haftasiga 5-6 martalab qo'ng'iroqlashib, gaplashib turishingiz mumkin. Voy aylanay, telefon raqamlarini yozsak bo'ladimi? Hozir kimga qanday telefon raqam tushishini bilmaymiz-ku. Toshkentdagi menra telefon raqamini yozib oling. Qizlaringiz borib, joylashib, hammasi joyiga tushguncha mendan axborotni bilib turasiz. Bor qizim, ruchka bilan qog'oz olib chiqqin. Hozir. Yo'q, to'xtang. Men o'zim bilan bor. Hozir o'zim yozib beraman. Xo'p, Matlubaxon. Meni ham uyimi telefon raqamini yozib qo'ying. Ha, yozdim. Mana ikkalamizning uyimiz telefon raqamlari. Chet davlatdagi telefon raqamimiz ham shu yerda yozilgan. Ishonchli odamlar ekan, qo'shni. Ishonsa bo'ladi shu. Oyi, ketamizmi? Nima qilay, oyi? Bo'lmaydi. Ha, qizlar tezroq bo'la qolinglar. Muncha o'ylanasizlar. Oyi, bora qolinglar. Xo'pdi, bora qolaman, oyi. Dadaydan hali so'ramagandim. Ishdan kelgunicha kutinglar. Biz bir haftadan beri mana shu qishloqingizda yuribmiz. Kecha 6 ta qizni jo'natganmiz.
Bugün mana shu qizlarni o'zimiz bilan olib ketmasak kech qolamiz. Xo'jayiningiz qachon ishdan keladilar? A shomgacha yo'lning yarmini bosib o'tamiz. Tezroq ketishimiz kerak. Voy. Qanday bo'larkin-a? Qanaqa odamsizlar? A manzilimizni berdik-ku. Telefon raqamlarimiz bor. Mana qo'limizdagi telefon ham bor. Xohlagan paytingizda qo'ng'iroq qilsangiz, javob olasiz-ku bizdan. Qizlar, tezroq tayyorlaninglar. A tayyorlanib nima qilishadi? Faqat pasportlarni olishsa bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas. Toshkentga borishganda o'zlarimiz kiyimlarni olib, kiyintiramiz. Siz samolyotda kuzatib borasiz, bulardan men o'zim Toshkentga xabar olib albatta. Bola qolinglar qizaloqlarim. Bo'linglar endi, kech qolmaylik. O'zi nega rozi bo'ldimi? Bekor qildimmikini? Dadasiga nima deyman? Qizimni bir begonalarning qo'liga topshirib o'tiribman. Dadasi kelsinchi. Balki ertaga qo'ng'iroq qilib bilarmiz. Xuddi sehrlanib qolgandek. Mayli deb yubordim. Qanaqa ayolsan? O'sha kuni bu gap boshqa qaytarilmasin degandimmi? O'yinkan qizingiz chet elga ishga jo'natdingmi? Nimanga yetmayapti, a? Nimanga? Qizing hali bola-yu. Bola-ya? Telefon raqamlari, yashash joyi, manzillari aniq. Ko'p pul topadi deganiga uchibman-da. Ertami indin Toshkentga borib, qaytarib kelsak bo'lar? Ya qara. Firibgarlardan emasmikin? Nima qilib qo'yaymasam, nima qilishlarini? Men qo'rqaman. O'shalar emas, bilasanmi o'y? Miyasi qo'yan xotin nima ish qilib qo'yaymasammi? Ishonchli ayollar tuppa tuzuk, gap so'zlari joyida aytam. O'sha tuppa tuzuk ayollaring firibgarlar. Yo'q, firibgarlarga o'xshashmaydi. Yasanib olishgan. 6 oygina ishlashar ekan. Shu 6 oy ichida ko'p pul topar ekan. Men shu mushtdagina qizni topgan puliga zo'rman. Ha? Nimaga yetmayapti? Och qolyapsanmi, ha? O'zim ham ko'nglim sezayotganday bo'luvdi-ku. Lekin ishonmadim. Dadasi, meni qiynamang. Balki rostdan ham yaxshi ayollardir. Bizga chindan ham yaxshilik qilishmoqchidir. Ha, u yerda ular fabrikada ishlashar ekan. Hammasi qizlar ekan. O'g'il bolalar yo'q ekan dadasi. Mazri bor dedingmi? Qani? Ha, vahima qilavermang, dadasi. Ana qo'shnimiz Aminaxonning qizi bilan birga ketdi-ku. Agar biron gap bo'lsa, telefon qilgin deb tayinladim. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar qizlar? Toshkentni ulab beringlar. O'zim borib olib kelaman, bolam.
Kesine geçiştim. Bakalım bu yerden öpten yok günümüzde. Vay, Matlu baba. Şu yerde beni tanıyorum işliydiler. Kayıldı. Toshkentda institutda o'qituvchilar. Tog'am yaqinda ilmiy ish qildilar. Matluba opa, qo'ng'iroq qilib olsam maylimi tog'amga? Bizni ishimiz sen tog'angga qo'ng'iroq qilishdan iborat emas. Bizni ishimiz xorijga jo'nab ketish. Shuning uchun meni chalg'itmagin, xo'pmi? Qizlar, hozir ishimiz ko'p, vaqtimiz zo'r. Bo'lar bo'lmas gaplarga chalg'itib, bizni boshimizni qotirmaylar. Tushunarlimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qosimjon. Bu menman. Ha, yaxshi, yaxshi. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Kelinim yaxshimi? Bolalar yaxshimi, bolalar? Ishlar qalay ketyapti? Ha, yaxshi, rahmat, rahmat. Ha, Gulzora xonim yaxshi, mana oldimda o'tiribdi. Salom aytyaptilar. Rahmat. Ha, yaxshi, yaxshi. Qosimjon. Sizga telefon qilishimiz sababi shu opangiz bemaslahat bir ish qilib qo'yibdi. Yo, tinchlik, tinchlik, hammasi joyida. Ha, rahmat, rahmat. A bu Toshkentdan bir ikkita ayol keldi bizning qishlog'imizga. Yoshlarni, qiz bolalarni chet elga ishga yuborarmish. Bilmadim, qanaqadir fabrikaga yuborar ekan. Shuning uchun opangiz mendan besoroq o'shalarga zeboni qo'shib yuboribdi. İltimos, menda manzili ham bor ularni, telefon raqamlari ham bor. Shuni bersam, siz borib bir o'zingiz surishtirsangiz. Ha ha ha. Yozib oling bo'lmasa.
siz kuruyorsan telefon rakamı tarmakta yok. İzginizde nabrın muvanin ondan ne olsun? Siz kuruyorsan telefon rakamı tarmakta yok. Evdeydi. Labrın yuvanın onları nasıl tutuyordu lan? Bu ne madde kendine? Yemdi mi kaldı mı? Sorun, shu kuni aytishgandi-ku, ertalab birinchi reysda samolyot uchib ketadi deb. Chet elga uchib ketgan bo'lsa kerak-da. Bugun bir hafta bo'ldi-ku. Nega? Nega ishondim? Axir u ayollarni umrimda birinchi bo'lib ko'rib turgan bo'lsam, shunchalik ham sodda bo'laman. Oyjon, yig'lamang. Xabar qilamiz deyishgandi-ku. Haber kelip kolar. Numa gel dadası. Numa gel. Dert oldu. Bala oldu. Hiç yerde yok. Tamamını gördünüz mü? Kasım Cemil'in bu armadan cahimiz kalmadı. Ne manzile, ne bergen telefon rakam var. Umman yok eken. Nima? Nimaga yok? Nimaga yok bo'ladi? Axir biz ishontirishgandik-ku. Nega yok? Nega? Nega? Oyjon, yig'lamang. Xabar kelib qolar. Dada. U ayollar aytgandiki, qizlar ishga joylashib olishgach, aniq manzillarini, hatto ularga bergan qo'l telefonlarini ham sizga xabar qilamiz deyishgan. Hali ishga joylashmagan bo'lsa kerak-da. Qizimizni o'z qo'llarimiz bilan tiriklay yerga ko'mdik. Oyjon, oyjon, bas! Qilarchini qilib qo'yib Amina xonim olib keldik. Shaharda tentirab yurgan ekan telbaga o'xshab. Adoyi tamom bo'ldi bechora. O'zini tushib qoldi. Qani ketdi qishloqqa desam, bormayman. Bora olmayman. Borsam ukangiz urib o'ldirib qo'yadi dedi. Sadullani jahli chiqib urmoqchi bo'ldi. Jetga tortib tushuntirdim. Sadulla akaning jahllari yomon. O'sha kuni ham Aminaxonani rasa urgan. Hech kim ajrata olmadi. Men ham ayani bir tup boshlashim kerak edi. Kecha Gulsarapani ukasi Toshkentdan qo'ng'iroq qildi. Xabar top.
qandaydir markaz ochilibdi. Chet elga adashib ketganlar, u yerda qiyinchilikka duch kelganlarga yordam berar ekan. Ey, qizingni birov ursa, urma, tegma derkanmi? A shunaqa demoqchimisan? Adashgan birgina biz emas, boshqalar ham bor ekan. Manzilini bilmasang, qaysi davlatga jo'natilganini bilmasang, u markaz qizingga qanday yordam berardi? 6 oydan buyon xabar yo'q-ku. Voy, agar hayot bo'lganda, shu paytgacha o'zi haqida biror bir ma'lumot berardi-ku. Tushkunlikka tushmang, dadasi. Mening umidim so'ngani yo'q. Qayerlarda yurgan ekan meni bolam? Sho'tilab yig'laverma. Jonga tegding-ku. Mana shunday yubording. Ko'chada boshimni ko'tarib yura olmaydigan bo'lib qoldim. Qiz bola shamiga dog' tushmasin ekan. Hammada og'zida Zeba bilan Dildora. Odamlar yaxshini ham gapirishadi, yomonni ham gapirishadi. Qizingni yomon otliq qilgan sensan. Sen! Men nima qilay dadasi? Agar bilganimda qizimni jo'natgan bo'larmidim. Bilmayin bosdim tikonni degan men bo'ldim. Men nima qilay? Ayting. Boshimni qayerga uray? Qayerga? Turdibek aka. 3-4 ta qo'shni bilan turishgan ekan. Meni ko'rishi bilan qizingizdan xabar bormi dedi. Ha deb sekin o'tib ketaversam. Mutalbek bir qizingiz 2-3 bo'lib qaytib keladi deb piching qilib qo'ydi. Atrofidagilar kulib qo'yishdi. Qaniydi, qaniydi yer yorilsa-yu yerga kirib ketsa. Nima jonni onasi kelib Fotihani buzganini aytib ketdi. Bizga bunday kelin kerakmas dedi. Nima degani ko'ruvdim. Gap so'zlar uni adoyi tomon qolibdi. O'zingizga yubora qoldinglar. Pul ishlaydi deb holi jonimga qo'yishmadi. Qayerdan ham o'shalarga duch keldim. Mana sen ham ishlab yuribsan-ku. Hammasiga o'zim aybdorman. Bolam bechorani o'zim o'z qo'lim bilan topshirdim. Qanotsizlik qildim. Xudoga shukur qilmadim. Xudo qizim emas. Meni jazolasin. Meni jazolasin. Turdibek amaki menga Zeboga chet elda to'y qilib bergan bo'lsalaring kerak. Qachon jangchalik bo'lasan? Dedilar. G'alamiz bo'lmaymiz. O'zi ham turqi ham sovuq. Sen qilgan ishing uchun birovni ayblama. Tushundingmi? O'ylamasdan, maslahat qilmasdan qilgan ishingni jabrlab yotgan men. Bu yerda qizing tortayapti. Ertaga boshingga o'chiqni o'tir. Mana kerak emas. Ichim yonib ketyapti. Uningni qo'ya. Soy chimering, uningni qo'ya, soy chimering. Sen sendalaysan. Ne?
O Aziz'i çıkarıp okuyayım da ben filme gelmezsin. İsrail deyken ahval ağırmış. Kesel hana deyken imkanetin yoksa görürmüş. Sizce? İyi. Yok da hamması ayoller, kızlar iken erkekler yok iken. Şu kızını boşayla, seni boğazın buraya. Ben bakmayayım. Sınavki kalgenden göre, o şey yoktu olup gitken yaşı. Yetişlakta baş götür alma yürüpe. Kızın gelse, o hazır sende yakvaldı. Adamlar ne dedi? Yine yengitten gel söz boşlanadı mı? Min kişimiz kifayı. Teif yazdı yaptı. Bayan ben vazgeçerliyim. Uzun durma. Siz burada ses vermeyin. Hapsi. Bore. Niyet bor miyim? Kırtan bilerdi. Aparası bu senin tanrısı bana canım muhak gelemem. Neden? Üdemem. Sizin soruyorken neler? Uzak kısımlar mı yoktu müziğiniz? Böyle canım. Kurulacağım sen. Bazen ayı yok. Belki. Bir sonra opam değil. Uzlara kesirler. Masla atlaşamız. Hop mu bulan? Hop bulan, hop bulan. Hop aykırın. Ha. Ha, haber kıldık. Kongurak kıldık. Zeba Hakim bana kaçıyorum. Kaçsı reiste yuvarasız. Ha. Yaxshi, kutib olamiz. Nima? Dildorani ahvoli og'ir. Nima, doktorlar ruxsat berishmayaptimi? Tushundim, rahmat. Ha, ha, tushundim. Nima qilsam ekan? Dildoran ahvoli og'ir, yetib bora olmaydi deyishibdi. Ota-onasi boralarmikin? Qanday bo'lmasin, ularni yuborish kerak. Sadilajon, uka, sen siqilmagin, siqilma. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Eng muhimi, qizingdan xabar bor. Agar o'zing bora olmasang, o'mina borib kelsin. To'raka. Bu davlatga borib kirishni o'zi bo'ladimi? Xarajatlarni aytmoqchisiz. Siz bundan xavotir olmang. Biz mana mahalla fuqarolar majlisini o'tkazdik. Senga mutarning oilasiga qanday yordam berishni maslahatlashdik. Keyin divonasi nazokat pul yig'ib yurgan ekan. U ham o'sha pulni bermoqchi. Xullas har kim qo'lidan kelganicha. Kamiga mahalla jamg'armasidan mablag' ajratiladi. Rahmat. Sadilda jon kam, biz ham qarab turmaymiz. Ertaga bozorga qo'yib borib sotib, pulidan senga beramiz. Qarz deb o'ylama, chin yurakdan. Yashay, yashay. Rahmat, salom aka. Mana buni olib qo'ying. Salom aka. Rahmat, qo'shdilar. Yaxshi kunlaringizga qaytaring. Bor barabar emas deyishadi. Mahallamizdan bitta ikkita mana shunaqa ashga teguvchilar yo'q emas. Lekin eng muhimi, biz hammasidan xabardormiz. Farzand umrning mevasi deyishadi sadilda. Farzand shirin. Farzanddan voz kechib bo'lmaydi. Lekin mahalla mana hammasini ko'rib turibdi. Hammasini tushunib turibdi sadilda. Rahmat, yaxshilar. Rahmat. Çeşitlerin bir de ortalıkları. Gençlerden olsa uzaya gidip kalırdı.
Hozircha ruhiyatiga ta'sir qilmaydigan sharoit, muomala kerak. Tinch. Hammasi joyida bo'ladi. Doktor ne dedi? Asabları patlayacaktı. Buran kaptelerden ki orası uzak paralar. İlacı barışa kızlar gerekti. Aşırı var dedi. Ay sorry baba. Kızın bir çoğranı kuru kılıp satış gerek. Ay uymasın. Gülsar abla. Akkurunuştan durup batırdık ayolar idi ya. Odam olasi ichida deb shularni aytsa kerakda. Firibgarlar ekan da, Gulsar opa. Firibgar tullak ekan. Undan ham o'tgan ekan. Biz mana tuzoqqa tushib, aldanib o'tiribmiz. Va qanday qilib topdinglar? Tashqi ishlar vazirligidagilar yordam berishdi. Keyin Toshkentda adashib, aldanib, chet elga borib, qaytib kela olmay yurganlarga yordam beradigan markaz ochildi. Mana shu markaz orqali bolamni topdik. Baraka topkirlar hujjatlarigacha o'zlari to'g'rilashib, yelib yugurishib yordam berishdi. Solihaxon, bizga o'xshab aldanib qolganlar juda ham ko'p ekan. Voy, yergina yutkir firibgarlarni jazolashmabdimi? Bilishmas ekanda. Qaysi tashkilotdan jo'natilyapti? Bilishmaydi. Bilganlari qo'lga tushib, jazolarini olishyapti. Battar bo'lishsin. Voy, Aminaxonning qizlari qachon qaytib kelarkan? Bechora ancha og'ir betobmish. Aminaxonning ketganiga ham bir hafta bo'ldi. Ha, hadimay kelib qolsa kerak. Oyijon, o'g'lim. Tezroq uyga ketaylik. Qishloqimizni uyimizni sog'indim. O'zim o'rgilay sendan bolajonim. Bugun ketamiz. O'zimiz uyimizga ketamiz bolam. Hamida payni o'zi harakatda. Ketamiz bolajonim. Alo. Men Hamida Asadovnaman. Menga bitta tez yordam mashinasi kerak. Ha. Bemorni viloyatga olib borib tashlash uchun. Bu nima deganingiz? Qanaqa xarajat? Axir gap inson taqdiri haqida ketyapti. Bu boshqa gap. Shunday bo'lsa. Ha, keyin yana bitta shifokor ham qo'shib berasiz. Yo'lda bemor tolib qolishi mumkin. Ahvoli juda og'ir. Rahmat. Rahmat, kutaman. Bo'ldi, opajon. Hozir 1 soatdan keyin tez yordam kelib uylarga olib boradi. Rahmat, singlim, rahmat. Dünya turgunca duruyor. Hiç nima derken bu. Arzimek yapacağım. Bana Dildar Ağam. 3-4 saatten kim yüzde bulasız. May, siz alıp gidiyorlar. Etken eskisi. Dildar Ağam yaman kıynaştı. Ulanı aitkenini kıma gelindi. Bitti vandaki muz diye su doldurdu. Gece bu şarkı kamap koyuştu. Kendisi kendi uyumuşuna kanki uğraştı. Bir daha yok. Tip taşadı. Şundan ki. Şundan ki Dildora. Ornadan duramadı. Sen acıratmadın mı bola? Hayır. Acırat olmazdım. Hiç kim acırat olmazdı. Aralashganlarni undan ham battar xo'rlab tashlashardi oyi. Hech kim aralashmasdi. Dildor opaga qanaqa ish buyurishdi? Ish. Aytib bo'lmaydi. Sizga aytdi. Sizga qanday ish buyurishdi? Meni ishim osonroq edi. Kir yuvish. Dazmol qilish shunga o'xshashroq ishlaydi. Ishlabsiz-ku, nega uyga pul yubormadingiz? Voy, Alshir, unaqa nima bo'ladi? O'zi sog'omon keldi. Shunisiga shukr.
Bizni olib ketgan ayollar. Bizni qul sifatida sotishgan ekan. Buni keyin bildik. Pasportimizni ham olib qo'yishdi. O'sha olib ketgan ayollarmi? Yo'q. Ular shaharda qolib ketishdi. Bizni boshqa odamga topshirishdi. U odam samolyotga olib chiqdi. Keyin u odam ham boshqa shaharda boshqa odamlarga topshirdi. Asıl kıyılarız ya. Şu çırıgem sadda bulamam. Seni cehennem gelip hayalıken ben bulam. Ne kadar mi ayı? Hamasın ki uzun ayıp durmam. Uzun. Uzun borma gelimde. Şuna kıyışla bulmazdı. Uyurdu. Bizga o'xshab aldanganlar rosa ko'p edi. Bechora bir qizni. Hamma aytganlarini qilsa ham shunaqangi urib tepishardiki. Bunaqa narsaligi juda bo'lmaydi. Xuddi qulga muomala qilishadi-ku. Qul edik biz u yerda oyi, qul edik. Bechora bolam. Rosa azoblanibsan-ku. Dada. Dadajon. Kechiring. Oyimni urishmay. Urishmayman. Seni ko'rdim-ku, qizim. Endi hech ham urushmayman. O'zimizni uyimiz yaxshi. Uyimizni sizni dadajon ko'rdim. Yo'qda o'lib qolsam o'ladi deb yig'lardim. Nega bunday ahvolga tushib qolding, qizim? Qurib ketgurlar rosa urushibdi. Bir ayol qorniga qattiq deb jigarini ezib yuboribdi. Doktorlar olib ketmang deyishdi. Bolamni uyga olib ketaman deb turib oldim. Bola, o'lmaysan. O'lgim. O'lgim. Kimayapti? Seni topguncha yurak bag'rlarim ezilib ketdi, bolam. Dildora, nima bo'ldi? Qizim, ko'zingni och. Azizlar, bo'lgan voqea shu. Samiya va Mahtubaga o'xshaganlar guldek qizlarni, yosh juvonlarni aldab yurganlari hozir ham oramizda yo'q emas. Zebo va Dildora qishloqning sodda qizlari edi. Lekin ko'rsatuvimiz hamkori istiqbolli avlod markazida Samiya Matlubalar o'qigan,
esli kuşli kızlarını ham aldab, çek elge satıp yuvargalik haqidagi ma'lumotga duch keldik. Markaz boshdan ana shunday mojaroni o'tkazganlardan biri bilan bizni tanishtirdi. Shu paytda magistraturada o'qirdim. Savodli. Hamma narsaga aqlim yetadigan yoshda. Chetelga borib ishlash xayolimga ham kelmasdi. Yurtimni kafaga o'tkazamanda qilib o'tirsam. Sine. Kuzi tanish ko'rinayapti. Qayerdadir ko'rganman desiz. Magistraturada buyurtirdim. Magistrman deyim. Xorijga chiqishni xohlaysizmi? Bir imkoniyat bo'lib qoldi. 3 oy borib ishlab kelishingiz mumkin. Rahmat. Yetarli, xorijga chiqishniyatimiz yo'q. Xorijga ishga yuboradigan firmada ishlaymiz. U yerda juda yaxshi haq to'lashadi. U yerga boradigan bo'lsangiz, sohangizga qarab ish bilan ta'minlashadi. Bir oyda 3,5 ming dollar ish topishingiz mumkin. 3 oyda 10 ming dollar ishlashingiz mumkin. Bu nimasi yomon? Menga qarang, Simon. Mana bu yerdagilarni qarang. Hammasi xorijga borib kelgan. Mana mashq qizlarning ichida mana ma'munisi. Mana ma'munisini esa o'zini restorani bor. Mana bunisi qarang, sohillarda dam olishyapti yaxshi. Aslan borsam kam bo'lmasdi deysizmi? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Yo'qizingiz. Shundan keyin qanday rozi bo'lganimni o'zim ham bila olmay qoldim. To'g'riroq rozi ham bo'lmagandim. Ammo ular meni gipnoz qilishdimi yoki qanday ta'sir o'tkazishdimi bilmadim. Menimcha puliga uchgan bo'lsam kerak. Oson pul topish yo'li ko'ringandek tuyuluvdi. Xullas ko'zimni ochsam chet elda turibman. Borishim bilan pasportimni olib qo'yishdi. Uch oy o'tdi hamki na puldan na uyga ketishdan xabar bor. Pulimni beringlar deb talab qilsam qorat qilishni boshlashdi. Bilasam, san budga olib kelishga necha pulimiz ketgan deb do'q qilishdi. Qanday to'lashimni ham bilganim yo'q. Xullas, qaytish juda qiyin bo'ldi. Yaxshiyamki yaxshi odamlar bor ekan. Yordam berishdi. Juda ko'p narsani yo'qotdim. Gulnora. Otalikka meni kechiring.
sevgimizni asray olmadim. Men sendan buni kutmagan edim. Kutmagan edim. Shuning hamma narsa meni qo'limda emas edi, ilojim yo'q edi. Sevgimiz pok, tuyg'ularimiz abadiy deb o'ylagan edim. Sen bo'lsang. Ammo yuragimda sizsiz Odil aka. Meni mazax qilma. Boshimdan nimalar o'tmadi. Nimalarni ko'rmadim. Lekin hali ham sizni sevaman. Avvalgidan ham qattiqroq sevaman Odil aka. Ustimdan kulma. Külfat bu. Şunçalik ham tuban odamlar buladı mı? Ahir ular kızlarımızın gururunu, şanını emas, balki mukaddas kadriyetlerimizini, şunçalarımızı ham topta yaptılar ki. Nohut ki, öz çöntekilerini kapatırış maksadda şunçalik paskaçlıkı borsa. Ular qanday odamlar ekan? Ularni qaysi ona tuqqan? Qaysi otaning farzandlari ular? Razillar. Sen yuborgan odamlaringdan bittasi kasal bor ekan. Hech qancha ish qilmasdan o'libdi. O'shani xarajatini o'zing to'laysan. O'sha kasalmandni ikkalamiz jo'natganmiz. Shuning uchun xarajat ikkalamizga tushadi. Yo'q. Men to'lamayman, o'zing to'laysan. Men ham to'lamayman. Bu pullar meniki. Senga 2000 beraman. Haqim qolmagan. Shu pullarni teng ikkiga bo'lamiz. G'irromlik qilma. Bo'lsa. Mana seni haqing. Jo'ra, jo'ra. Noinsof. Sen insoflimisan? Safiye bak abi. Azizlerim, bizni larzaga solgan voqeaga o'zingiz guvoh bo'ldingiz. Qani bilaylikcha, sizning fikringiz qanday? Ko'rsatuvimiz qahramonlarga siz nima degan bo'lardingiz? Ularning ota-onalari o'rniga o'zingizni bir sum qo'yib, xulosa chiqaringchi. Ularga nima degan bo'lardingiz? Firibgarlarga aytar so'zlaringiz bordir. Aldanib qolganlarga har qancha achinmay, mening nazarimda aldanib qolganlar bir narsani, qadriyatni, qanoatni bir zum bo'lsa ham unutgandek. Siz nima deysiz bunga? Azizlarim, Samiya
va matlubaga o'xshaganlardan hushyor bo'ling. Ularga hech qachon imkon bermang. Ushbu ko'rsatuvimiz orqali oddiy bir sodda bir odamga ozgina bo'lsa ham nafimiz tegib, ularni xushollikka chaqirgan bo'lsak, maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringizni yozib yuboring. Maktublaringizni kutamiz. Sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Istiqbolli avlod axborot ma'rifat markaziga yaqindan yordamlar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Sizlarni xushollikka bir zum bo'lsa ham qanoatni unutmaslikka chaqirib, ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Yana onay jahon orqali uchrashguncha xayr, omon bo'linglar.